Yo, barchaga salom sizlarga. Men bugungi video Lucky bloklar osmondan yog'iladi bola. Lucky bloklar yog'iladi osmondan. Sizlar kanalimga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Chatlarimiz bu mod juda ham qiziqarli bola. Mana. Mana Lucky blok haqiqatdan bor. Qani Allon blok katta uzoqlar. O, zombi. Menga yopishma, aka. Bu Lucky bloklar bu ham bermasa, hech biri bermasa kerak. Bular tayinli. Buch. Tayinli narsa berib qo'ysa kerak bo'ladi. U tayinli narsa bitta berdi. Nima bu? Shuni daraxt chopib olay tez-tez. Ular mening Telegram kanalim ham bor. Gamer pastga chiziqcha UZB desanglar chiqadi bolalar. Telegramga tashlashga harakat qilaman bu modni. Bola, bu Lucky blok juda ham qiziqarli. Qiziq ketasizlarmi? Bu yerdan Lucky bloklar yog'iladi. Har xil tuzoqlar ham bilmayman, har xil tuzoqlar beriladi. O'zi hozir qo'shib hozir o'ynayapman o'yinni. Chotki qiziq deb o'ylab o'ynadim. Olmos tushibdi. Yeah. Olmos tushibdi bola 2ta 5ta. Yana bu Lucky bloklarni qidirish ham kerak. O'zidan chiqib qolmaydi. Men ham birinchisi hayron qoldim Lucky bloklarga. Gigant o'rimchak ham bor ekan bolalar. Lucky bloklarni muncha topish qiyin. Creeper. Paq, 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 paq. Lucky blok. Bola, bular vobshim qo'yilmagan, haqiqatdan bular qo'yilmagan. O'zi chiqadi. Ana ko'rdinglarmi? O'zi tushdi. Kim ko'rgan bo'lsa, haqiqatdan bu o'q tushdi. Nega tayinli narsa tushmaydi bola? Ta buni topish kerak. Palakat. Bu Lucky blok. Boyagida tuzoq tushsa bot. O'xshatgan. Haqiqatdan bu gigant. Sekin bitdi. Lucky blok. Halo, o'rimchak sehrli ekan, kim bilsa. Bu oltin tulkicha. Qani, Lucky blok qani? Lucky blok top. Daraxt chopish kerak. Lekin bizga daraxt kerak emas. Lekin baribir kerak. Bola, bu birinchi qism. Sizlar buni bosib qo'yinglar. Okey. Bola, sizlar kanalga obunani bosib qo'yinglar. Bu birinchi qism, ikkinchi qism yaqin atroflarga chiqib qoladi. Ana tushdi. Qayerga tushding? Qayerga tushding? Pachoq. Mana shu tuzoq bo'lmasa. Sindirib, elektro bola, elektro. Yaxshi, elektro. Tayinli narsa tushdi menga. Elektro. Buni yo'q qilib kerak bola, shuning uchun. Elektrasiz biz endi bemalol Lucky bloklarni qidira olamiz. Lucky bloklar topish bizga cho't emas. Bizga cho't emas endi bular. Lucky bloklar topish. Elektro. Kim bilsa, elektro yetsa bo'ladi. Lucky blok. Yaltirma Lucky blok. Bola, mana shu modlarga kanalim ham bor dedim. Nima tushdi? Hech bala. What the hell? Sizning ketib qorningizni yeyibmiz. Muryapti. U Jonim kam qoldi. Черника, черника, черника. Obo. Oh, lucky block. Okey, billa. Lucky block yana chiqdi. Okey. Sizlar kanalga YouTube obuna bosib qo'yinglar. Zo'r ko'ryapman. To'xtanglar. Hozir yana bir tuzoq bo'lsa nimalar bo'ladi bilasizlarmi? O, tuzoq emas ekan bungisi. Hozir men o 4 ta blok tashaldi bizga. Normal. Okey, bolalar. Kanalga YouTube obuna bosib qo'yinglar. Prompt biz oltin aslahalar yasashimiz kerak. Ishton, bu va oyoq kiyim. Bo'ldi, bola. To'liq kiyindik. Nimaga bunday qildim? Endi jonim salgina ketadi. Cha-cha-cha. Sen bu yerda tur, sen bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Okey, bola. Kimga mana shunaqa modlar kerak bo'lsa, Telegram kanal. Bu birinchi qism, ikkinchi qismlar mana shu Minecraft ichida bo'ladi. Mana shu baza ochganimiz joyida bo'ladi. Kirka, bolta, qilich kerak bizga hozircha. Qilich. Okey, bola. Sizlar kanalga YouTube obuna bosib qo'yinglar. O'g'it bizga kerak lucky block. Chiqmayapti bola, lucky block. Chiqmayapti. Молодец. Молодец. Bu tuzoq bo'lsa ham kerak. Men bularni nima qilaman? Nima qilaman bularni hozir? Oltin aslaha yasagandami? Yasamaganimda normal. Endi uchib ketayotdim. Ta-ta-ta. Sizlar kanalga YouTube obuna qo'yinglar, bola. Tuzoq bo'lmasin. Baribir tuzoqda mana shu. Baribir tuzoq. Baribir tuzoqda. Tuzoqligingga borasan-da. Okey, bola. Ikkinchi qism yaqin atrofda chiqadi. Bola, hamma creeperni oldiga boramiz deganlar. Tushyapti. Sen bilan birga tushaman. Bu yerda bor ekan lucky block. Bu yerda. Tuzoq bo'lmas. Tuzoq emas. Tuzoq emas. Okey, bola. Necha? Okey, bola, yana bu tuzoq bo'lmasin. Non berdi. Bitta non berasan. Aytgan bor. Bola, bu birinchi qismligini yana bir bor aytib o'taman. Hech bola bermadi boyagidek. Okey. Okey, bola. Bu birinchi qism, ikkinchi qism yaqin atrofda chiqib qoladi. Shuning uchun sizlar kanalga bilan bosib tashlaydi. Kech ham bo'ldi. Biz chunki bilib turib nimaga qildim bola? Qornim och. Qornim och meni. Bola, shu joyda video tugaydi nega desanglar, men keyin qo'ya olmay qolaman videoni. Okey, bola, bu birinchi qism. Ikkinchi qismda yaqin oralarda chiqib qoladi bola. Ikkinchi qismda chiqishini xohlasanglar, mana shunga 10 tacha like qilib beringlar. Ko'rishguncha deb qolaman.